O'zbekistonga keldimmi? Nima sabab keldimman? Man maydalayman deb keldim mana shunday qariyalarni. Dekabr oyi кулачка bo'lar ekan. Aql yetadimi кулачка ga urush qilishga? Ko'p gapiryapmiz, odamlar yoqmayapti. O, videochi bo'lib ketding, gapchi bo'lib ketding, video bilan urush qilyapsan, u odamlar yoqmaydi, odamlar действо yoqadi. Dekabr oyi urush qilamiz, кулачка bo'lar ekan, Humo Arena, butun СНГ ni chaqiraman kuzatishga. Man yutib qo'ysam, o'sha o'yinni butun kambag'allarga tarqatasan. Bitta o'yni eng kambag'alni o'sha ringni ichiga chaqiramiz, o'sha o'yni beraveramiz. Agar mani yutsang, mani ham sovg'am o'sha kambag'allarga. Gap bo'lishi mumkin emas. Man O'zbekistonga nima sabab keldim? Man yuraversam bo'lardi Tailandga. Keldim. Man sanlarga o'xshagan video gapirashini qilayotgan bolalarga понятка berib qo'ygani, o'zini yo'lini chiziq chizib berib, o'sha yoqqa yurdirib yuborgani sababli man keldim O'zbekistonga. O'zimizni O'zbekiston bayrog'i ham mani yaxshi ko'rgan xalqimni yonida jang qilishga.